Manga bu rangi ham yarashgan bo'lardi. Nima deb o'ylaysizlar, hurmatli opa singillarimiz? Narxlari atigi 250 ming so'm narxiga shunaqangi ajoyib, matolari doim shtampel, qulay, yengilgina variantda, teg qismlari kenggina ishlangan shunaqangi ajoyib ko'ylaklarimiz faqatgina sizlar uchun. Fasonni ko'ryapsizlar, yoqalari yopiqgina, стойка yoqa fasonda, oldi qismlari esa bog'ichli modelda, oldinglarga бабочка qilib bog'lab olsanglar bo'ladi. Qo'llarini qaranglar, rezinkali modelimiz фонарик cha fasonda ishlangan, teg qismlari kenggina fasonda, сборка li model, qomati umuman bilintirib qo'ymaydi, ichilar ko'rinib qolmaydi, rangi chiqmaydi, oqarmaydi, kirishmaydi. Asosiy jihatlari tanaga 100% havoni o'tkazadi. Rangini ko'ringlar, qanaqangi ajoyibgina расцветка larni olib kelganmiz. Har bittasi menga rosa ham yoqdi. Orqalari bilan ko'rsanglar, mo'l ko'lgina variantda сборка li qilib ishlangan, oldilari скромный qilib shunaqangi toshlar bilan bezatilgan. Ranglarni ko'ryapsizlar, bir biridan chiroyli расцветка larni olib kelganmiz. Teglari bilan qaranglar, qanaqangi kenggina variantda, ichinglar ham umuman ko'rinib qolmaydi, kiysanglar umuman yechkinglar kelmaydi. Keyingi расцветка larni qaranglar, qanaqangi kiyganda ham zo'r turib beradi, mazza qilib bosib bosib baraka topib kiyaverasizlar. Расцветка lari bir biridan chiroyli, bir biridan ajoyib расцветка larni olib kelganmiz. Bularni razmerlari standart, но standart bo'lishiga qaramasdan, 46-razmerdan 56-razmer kiyadigan opa singillarimizga bemalol to'g'ri kelaveradi. Narxlarni qaytadan eslatib o'tamiz: 250 ming so'mdan, oddiylari bilan almashtirmaymiz. Bunaqangi ajoyibgina ko'ylaklarimizni Toshkent shahar Shayxontohur tumanidagi hamda Toshkent shahar Uchtepa tumanidagi magazinlarimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, barcha viloyatlarga ham доставка xizmati mavjud. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Sizlar eng zo'rlariga munosibsizlar.